Salom azizlar, internet tarmoqlari qanday ishlaydi? Internet tarmoqlari request va responslar orqali ishlaydi. Ya'ni biza bitta sahifaga kirib, ya'ni domenini yozganimizda, misol tariqasida redwolf.uz deb yozganimizda bizani saytimiz kelib chiqadi. Ya'ni saytga request jo'natgan bo'lamiz. Uni kelib chiqishi bizga respons bo'ladi. Buni sizlarga chizib ko'rsatishni afzal ko'rdim. O'shaning uchun chizib ko'rsatishga harakat qilaman. Uning uchun shu yoqdan kelib, nimani ochdim? Photoshopga o'xshagan oddiygina Paint ochdim deb tushuninglar shunchaki. Yoqdan kelib shunchaki oq oynada sizlarga chizib ko'rsatmoqchiman. Okay, shuni oq qilaylik, chiroyliroq ko'rinadi chunki. Undan keyin chizib bemalol sizlarga osonroq qilib, chiroyliroq qilib tushuntirishga harakat qilaman. Demak, xohlasanglar shu yoqda shuni shundoq kesib, shu yoqda chizib ko'rsatib berishga harakat qilaman. Demak, bizani nimamiz bo'ladi, bilasizlarmi? Ya'ni biza bo'lishimiz mumkin, to'g'rimi? Ya'ni biz oddiy insonmiz. Biza inson bo'lganimiz bilan bundan keyin atrofiylarniki narsalarni biza qilyapmiz emas, kompyuter qurilmasi yoki telefon qurilmasi qilyapti degan holatda tushunishinglar kerak. Ya'ni bizani bitta planshetimiz bo'lishi mumkin yoki kompyuterimiz bo'lishi mumkin va hokazo. Zo'r o'xshamadi, lekin o'xshatishga harakat qildim. Demak, keyin bizani nimamiz bo'ladi? Bizani routerimiz bo'ladi, to'g'rimi? Shu yoqda bizani routerimiz bor. Shu yoqda router deb tushuninglar endi shuni. Undan keyin bu yoqda bizani internetimiz bor. Internetga o'xshamadi. Xullas www qilib qo'yaman shu yoqda. Tushunsanglar bo'lgani bilan. Man routerga request jo'nataman. Man ya'ni internetga kirayotgan bo'lsam, albatta Wi-Fi tarmog'ini ko'rsatyapman sizlarga. Agar Wi-Fi tarmog'ida bo'lmasanglar, tushunishingiz oson. Shundoq ham Wi-Fi tarmog'ida man routerga request jo'nataman. Rec deb ketamiz buni. Request to'liq holatini chiroyli qilib yozib ko'rsataman. Request, ya'ni o'zbekchada, inglizchada request deb o'qiladi va router buni internetga jo'natadi. Ya'ni internetga ham router bitta request jo'natadi. Tushundinglarmi? Internetga request jo'natadi. Agar internet bo'lsa, ya'ni internet javob bersa, nima qiladi bilasizlarmi? Internet routerga response qaytaradi. Buni rest deb ketaman. Response qaytaradi va router internet kelgani uchun menga nimani qaytaradi? Response qaytaradi. Bu yoqda ham response deb qo'yishimiz mumkin. Demak, requestlar nima ekan? So'rovlar ekan. Menga qaytadigan javoblar esa responslar, ya'ni javoblar ekan. Tushundinglar? Ya'ni man oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam, shu yoqdan bitta browser ochishimiz mumkin va bu yoqdan kelib Redwolf saytiga kirganimizda request jo'natgan bo'lamiz routerga va buni hozir mani routerim oldi, internetga jo'natdi. Internet muvaffaqiyatli qaytargani uchun router ham menga muvaffaqiyatli tarzda saytni ko'rsatdi. Tushundinglarmi? Internet tarmoqlari shunaqa holatda ishlaydi. Va albatta bunga yana chuqurroq sho'ng'iymiz, ya'ni Wi-Fi bilan qurilmalar qanaqa holatda bog'lanadi va ularni orasidagi bog'lanmalarni qanaqa qilib uzib qo'yishimiz mumkin yoki tekshirishimiz mumkin. Shunga o'xshagan narsalarni sekin-sekin to'xtalamiz. Hozircha bizani asosiy mavzularimiz tarmoqlar qanaqa holatlarda bo'lishi va tarmoqlar ham ikki xilga bo'linadi: lokal tarmoqlar va global tarmoqlar. Lokal tarmoqlarni oddiy o'zimizni game club'lardagi lokal tarmoqlar deb tushunsanglar bo'ladi. Faqatgina misol uchun 10 ta yoki 20 ta qurilmani bir-biri bilan bog'laydigan tarmoqqa lokal tarmoq deymiz. Ya'ni o'zimizniki ham lokal tarmoq, bunda olib qarasak, faqat routerimiz bizani sim orqali sputnikka ulab bergani uchun, ya'ni butun dunyo bilan aloqani bog'lab bergani uchun nimadir ekanmiz unga global tarmoqdir ekanmiz. Shunaqa qilib tarmoqlar ikkiga, lokal va global tarmoqlarga bo'linar ekan.